yaqinlar parvoziga o'z hissasini qo'shayotgan azizlar, assalomu alaykum. 195 kg toshni ko'targanman, parolifting. Tanam sindirsin bo'ladi, ichidan taraq quruq qildimanmi? Sindiramanmi, qo'limdan kelmaydi sindirish. Sindirsa ham, boshqasi ham indamaganmiz. Faqat rostini gapiradigan choy. Menga salatlari yengillik bo'ldi. Jetti baho bo'lganda jetti baho qo'yaman. Siz to'xting, to'xting, hali baho, bahoning o'zini vaqti bor. Ketmonlar chopdi, sigirlar sog'di, bozorlarga borib keldik. Yangi 18-mavsumning ilk ishtirokchilari Zuhra opa va Mohinurxon. Zuhra opa 53 yosh uy bekasi. Hali ham 93 yoshli qaynonalarining xizmatida. Kelinlari Mohinur 23 yosh. Karate bo'yicha O'zbekiston chempioni. Hozirda farzand tarbiyasi bilan band. Ikkinchi juftlik Toshkent viloyatining Bekobod tumanidan Go'zal opa va Layloxon. Pishir kuydirga usta Layloxon kelinimiz ko'rsatuvda xolalari Go'zal opa bilan qatnashyaptilar. Ular ham g'olib bo'lib, yangidan yangi retseptlarni o'rganishni maqsad qilganlar. Keyingi juftlik ko'rsatuv muxlislari tomonidan taklif qilingan qozoq millatiga mansub Moldirxon. Lekin bu safar kelinposha qaynonalari bilan emas, o'z onalari bilan omadlarini sinab ko'rmoqchi. 4-chi juftlik Shoira opa va Muyassarxon. Shoira opa 50 yoshda, kasblari hamshira. Muyassarxon 26 yosh, uy bekasi. Ko'rsatuvda ammalari bilan Bo'stonliq tumanidan ishtirok etmoqdalar. Qaynona bilan kelinni erkakning qanotlariga o'xshatishimiz mumkin. Qanotlar qancha mustahkam va qancha birgalikda harakat qilishsa, parvoz shuncha baland bo'ladi. Yaqinlar parvoziga o'z hissasini qo'shayotgan azizlar, assalomu alaykum. Olov kelin ko'rsatuvi 18-mavsumining 1-chi kuni diqqat e'tiboringizda va biz 1-chi kundanoq qahramonlarimizni uyiga tashrif buyurdik. Bu yerda mana shu xonadonda Zuhraxon opa bilan kelin poshamiz Mohinur istiqomat qilishadi. Mana hozir kirib, qanday mahoratlari bor ekanliklarini, ularni munosabatlarini, ularni mehrlarini barchasini guvohi bo'lishimiz mumkin birgalikda. Kelyapman va kelin poshani chaqira qolayam. Aslida shunaqa chaqirishadi-yu. Mohinur. Hola be. Mohinur. Hola be. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisizmi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr. Rahmat. Kiring uyga. Xush kelibsiz. Biz kiramiz, suhbatlashamiz. Shirindan shakar, lazzatli taomlarni ham iste'mol qilamiz. Hali bozorga ham borishingiz kerak. Hali qancha ishimiz bor. Ortimizda ham yashil dala. Osmonda bulutlar va toza havo. Mana shunda toza havoda suhbatlashishga nima ham yetardi. Zuhra opa, assalomu alaykum. Mana bir bor. Xonadoningizga keldik va yana darhol sizni suhbatga chorlayapmiz. Umuman Mohinurxon 4 yildan beri sizni keliningiz, ha? 4 yil avval mana shu xonadonga qadam ranjida etganlar. Kelganlar, ha, kelganlar. Bilasizmi, boshida kelinlarga baribir qiyinroq bo'ladi-da. Moslashish, hayajonlanishadi, nimadir sindirib qo'yishadi, kuydirib qo'yishadi. Mana shunday holatda siz qay darajada qo'llab-quvvatlagansiz? Chunki yangi xonadonda o'zi bo'lmaydi, Mohinur. To'g'ri. Eslasiz kerak, hozir ko'z oldingizga kelgandir, 4 yil oldingi voqealar. Ketdi. Yo'q, sindirsa ham, boshqasi ham indamaganmiz. Nechta idishingiz ketdi? Anchadan sindirdingizmi? Yo'q. Yo'qmi? Yo'q, bitta-ikkita sinsa ham undanmaymiz. Yaxshilikka. Qaysi fe'l-atvorlarini bir boshqacha hech kimga o'xshamaydi deb ayta olasiz, Mohinur? Bu anaqa, qapul bo'lmaydi ko'proq. O'zingiz shunaqamisiz o'zingiz? Men o'zim hech qapul bo'lmayman. O'zlari ham shunaqalar, men bulardan o'rganyapman. Yo'q, hech qapul bo'lmayman hech kimdan. Orqaga tashlayveraman. Mohinur, qaysi fe'l-atvorlarini egallamoqchi bo'lasiz-u, lekin o'xshamaydi? Og'ir vazmin deylarini. Og'ir vazmin bo'lish xohlaysizmi? Xohlayman, lekin qo'limdan kelmaydi. Qaynoningiz ham og'ir vazmin bo'lsalar, siz ham og'ir vazmin bo'lsangiz, bir-biringiz bilan o'tirsangiz zerikib ketasizlar. Yo'q, kimdir plus minus bo'lishi kerak-ku. Hozircha plus minusimiz, lekin xohlayman men ham sal kattaroq, yoshim kattaroq bo'lganda og'ir bosuv bo'lishi xohlayman men ham. Kattaroq bo'lgan necha yildan keyin? 30 yildan keyin. Ha, ulgurasiz, ungacha sho'x bo'ling. Sizga yoqadimi shu fe'l-atvorlar? Shunaqasini istaganman o'zim. Shaddod bo'lsin. Shaddod bo'lsin. Ba'zan bo'ladi-yu, bilasizmi, qaynonalar birinchi o'rinda dunyo qarashiga emas, kelin poshshani, balki oyoq-qo'lni chaqonligiga faqat e'tibor qaratishadi deb. Faqat shu tez harakat qilsa, faqat ishlarni qilsa, faqat shunga e'tibor qaratishadi. Siz nimaga qarab e'tibor qilib kelin tanlagansiz? Yo o'g'lingiz tanlab olganmi? O'g'lim tanlagan. Men olib berganman. O'zim tanlagan, olib berganman-da. Ertangi kuni o'zimga stopgan istamasa bo'ldi deb.
to'g'ri, ba'zan shunaqa yemaydi. O'zingiz topgan kelin, o'zingiz o'tiravering deydiganlar ham bo'ladi, bo'ladi. Shunga o'zi topganini olib berganman. Bugun bizga qanday taomlar pishirib berasiz? Bugun sizlarga xudo xolisa kiyevskiy kotlet qilib beraman. Birinchisiga, ikkinchisiga smak salat qilib beraman, uchinchisiga tiramisu degan shirinligimizni qilib beraman. Voy, bayram bo'lar ekan-da? Bayram, bayram. Boshqa payt ham shunaqa narsalar pishiriladi-ku? Pishiradi. Doimmi? Pishirib turaman. Faqat ilhomim juda ham kuchli bo'lganda pishirib turaman. Ilhomim kelmasa bir xil payt ko'p narsa pishira olmayman. Ilhom qachon keladi, qachon ketadi? Jadvali bormi, jadvali? Qachon kelib ketishi? Jadvali yo'q. Kayfiyatim juda ham ko'tarilib ketganda ilhomim kelib ketadi. Kayfiyat ko'tarilgan holda bo'lishi. Oyjoningiz kulib qo'ysalar, kayfiyat ko'tariladi. Turmush o'rtog'ingiz, voy ochilib ketibsizmi deb chiroyli bir so'z aytsalar bo'ldi. Bo'ldi. Dasturxon to'la taomlar. Xo'p, uning uchun bozorlikni bajarishingiz kerak, bozorlikni amalga oshirishingiz kerak, mahsulotlar olishingiz kerak. Ha. Kerakli masalliqlar ro'yxatini tuzib olgansiz? Ha? Ketdingiz-a, biz sizni kuzatamiz. Mana shu yerdan to'g'ri borsiz, tez yetib borasiz bozorga. Boraman. Ha? Qani, marhamat. Xo'p, bo'ladi. Ketdilar, ketdilar desam rostdan ketdilar. Rostdan, rostdan daladan ketyapsizmi? Ketaveraman daladan. Ketaverasiz-a? Pul olish esimdan chiqibdi-ku. Pulni olib oling. Boring desam ketaverar ekanlar, lekin-chi shaddod bo'lganlari bilan soddagina ekanlar. Yaxshi. Ishonuvchanmilar? Ha, ishonuvchan. Ana bugun 8-chi mavsumi 1-chi kuni. Bugun mening kunim. Menga 10 minut vaqt berildi, bozor qilishni boshlaymiz. Nech pul ekan mana buni qaysi bir qilasiz? Salatlingiz? Salatlingiz 3000. Kelishtirmaysizmi? 2ta 5000. Qani 4ta kerak. 4ta 10000 bo'ladi. Rahmat. Pomidorlar nechta? Pomidorlar 18 tiyinga qilib beraman. Pomidorlaringizni kelishtirmaysizmi? Badringlaringiz nechta? Badring 8 tiyinga. Zo'r mazasi zo'r pomidor. Badringizdan 1 kilo bering. Qaynonangizning eng katta orzusi nima? Qaynonam eng katta orzusi mendek kelinlik bo'lish. Zuhra opa, har birimizni qalbimizda orzu istaklar bir olam. Mana shu orzularingizni qaysi birinidir aytganmisiz keliningizga? Orzularim shu o'g'lim bitta, shuni ko'paytirib, bolalarimni katta qilib, nevaralarimni ko'paytirib bersa bo'ldi men orzum. Shu. Shu. Hozircha 2ta egizak bor, a? Egizagim bor. Nabirangiz bor o'g'lingiz. Hasan Fatimam bor. Nabiralar yaxshi. Endi shular ko'paysa, ularni katta qilsa, bolam bittaligini bildirmasa, shu mening orzum. O'zlariga aytgansiz. Aytganman. O'zi sirlashib turasizlar, to'g'rimi? Sekin pichir-pichir qilib, oshxonada bo'ladimi shunaqa? Bo'ladi. O'zingiz kelganda jim bo'lib qolasizlar, shunaqa bo'ladimiz. Ha, kim haqida gapiryapsiz? Nima gap bo'lyapti deyilami? Deydi. Turmush o'rtog'ingizning yoqtirgan taomi nima? Turmush o'rtog'im ovqat tanlamaydilar, hamma ovqatni yuvradilar. Mani hamma qilgan ovqatimni yuvradilar. Olov kelin ko'rsatuvini ko'rib, qaysi taomni tayyorlagansiz? Olov kelin ko'rsatuvini ko'rib, salatlar qilaman, pishiruvlar qilaman. Ko'pincha pishiruvlar qilaman. Qaynonangiz bilan onangizdek sirlasha olasizmi? Sirlasha olaman. 5-chi qizlarimman. 4ta qaynopamlar bor. Men 5-chi qiz bo'lib, xonadoniga kelin bo'lib tushganman. O'g'lingiz Eldorbekni eng yaxshi ko'rgan sevimli taomlari. Xamir ovqatlar. Xamir ovqatlar yaxshi ko'radilar. Baquvvatgina bo'lsa, lekin hali ko'rmadingiz. Xamir taomlar sevadigan odamlar ham baquvvat bo'ladi-da. Yaxshi ko'radi. Bugun, demak, xamir ovqat emas. Erta inni albatta pishirib beradilar. Xudo xolasa, beradilar. Bilishimcha, olov kelin ko'rsatuvini muntazam ravishda tomosha qilasiz, a? Ha, qilamiz. U yerda juda ham ko'p retseptlar aytiladi, juda ham ko'p taomlar tayyorlanadi. Keliningiz qaysi birindir tayyorlab ko'rdilarmi o'sha ko'rsatuvdan? Shu kiyevskiyni urinib ko'rdi, menga yoqdi. Shuni qil dedim keyin. Mana bugun o'shani tayyorlaydi. O'rganganmisizlar sizlar olov kelin ko'rsatuvida ko'rib? O'rganganmiz. Ana. Bo'ladi shunaqa ko'rsatuvlar, ularni tomosha qilasiz, nafaqat shunchaki vaqtingizni ketkizasiz, balki o'zingiz uchun kerakli ma'lumotlarni ham olasiz. Taomlaringiz lazzatli bo'ladi, kayfiyatingiz ko'tariladi. Biz esa suhbatni davom ettiramiz. 4 daqiqa vaqtingiz qoldi. Shoshilamiz, shuncha tezroq yuramiz. Yuguring. Yuring. Farsh nech pul ekan? Ko'ringlar. 34 ming. Nech pul qilib berasiz? 33, 32 qilib bering. Yarim kilo. Faqat tezroq. Mal 100 gram ko'paysa ko'p tursin. Vaqtga ulgurmasangiz, qaysi mahsulotdan voz kechasiz?
Voz kechadigan narsam yo'q, pashta hamma narsani olib oldim. Rahmat. Baton non olishimiz kerak. Baton non berib yuborasizmi? Ustida sedanasi bor. Bor? Nech bir? 7000. Ichi oqmi buni? Seri. Oqayam. Oqil ma'lum, ishlay baton bor. O'shandan beri qoling sizlar ichingizdan. Nech pul batonlaringiz? 6000. 5000 qilib berasizmi? Kirishni nech pul ekan? Bitta yetadi. Mana bozorlikni ham qilib oldik. Endi uyga borib tayyorlaymiz. Hademi bir necha kunlardan keyin bizni finalimiz boshlanadi. O'tkazamiz finalni. Mabodo keliningizga norin tayyorlash yoki sigir sog'ish mana shu kabi shartlar tushib qolsa, nima deb o'ylaysiz? Uddalaylami yo'q? Uddalaydi. Sigir sog'ib turamiz. Qishloqda turamiz. Hammasini qiladi. Uddalaydi. Norinni ham. Norinni ham, sigir sog'ishni ham, non yopishni ham hammasini qiladi. Bunday uddaburon kelin allaqachon bozorlikni ham amalga oshirib olgandirlar. Demak, bozordan kelishlarini kutib turamiz va tomosha qilamiz. Qanday taomlarni tayyorlar ekanlar bir chetdan o'tirib. Rahmat sizga ham rahmat. Mana bozordan ham kelib oldik. Bugun xudo xolisi menyumizda birinchisiga kievskiy kotlet, ikkinchisiga smak salat, uchinchisiga tiramisu pishirig'ini pishirib beramiz lekin. Birinchi bo'lib kievskiy kotletdan boshlaymiz. Kievskiy kotletimizga ketadi 500 gram tovuq farshi, bir dona qizil sabzi, bir dona piyoz, batonni yarimi ketadi. Hozir ishni farshdan boshlaymiz. Farshimizni ozgina ezib olamiz. Bu taomni tez-tez tayyorlab turasizmi? Ha, bizani oilamizdagi eng sevimli kotletlardan bittasi. Piyozimizni ham, sabzimizni ham qirg'ichcha mayda tarafidan chiqazib olamiz. Piyozni ham xuddi shu mayda tarafida chiqazib olamiz. Piyozni ham mana suvini chiqazib olib, sovuramiz. Tuz solamiz. Aralashtirib bir chetga olib qo'yamiz buni. Batonimizni to'g'rashib boshlaymiz. Yarim yetadi bizga. Buni ichi kotletga solinadi. Yumshoq joyi, qattiq joyi esa sirtiga suxarik bo'lib yopishtirilib qovuriladi keyin bu yoqda. Mana bu yumshog'ini ham yaxshilab maydalab kotletga titib solish kerak. Shunaqa qilib uyda erkak qiz bo'lgan ekansiz-da? Erkak qiz bo'lganman uyda. Botga kelib ham erkak qiz bo'ldim, chunki to'rtta qaynopamlar bor. Xo'jayinim bitta o'g'il, eng kichkinasi. Men ulardan ham kichkinaman, 5-chi qiz bo'lganman boylikka. Endi men batonni qattiq joyini kotletimizni sirtiga kubik qilib to'g'raymiz. Bu yerdagi tuz mayda edi, sal eriroq tuz soldim. Qaynonalarga tuzini ko'p savorsang ham bo'lmaydi, tuzini kam savorsang ham bo'lmaydi. Ishlaysizmi yoki uy bekasimisiz? Uydaman. Uydagi ishim ham yetadi o'zi. Uyda salonim bor. Mijozlarni uyda qabul qilaman. Bitta xonani salon qilib ochganman. Hamma narsa qilaman. Soch kesishdan boshlab, tirnoqqacha, manikyur, pedikyurgacha. 3ta tuxum kerak bo'ladi. Ko'rsatuvda qatnashish fikri kimdan chiqdi? O'zimdan. Bugungi menyuni kim tuzdi? O'zim tuzdim. Kelin bo'lib kelganimdan beri uyda ovqatlanib menyusini o'zim tuzaman ko'pincha. Yog'imizni qo'yib olamiz. Birinchi tuxumga belab, keyin kirishkiga beraman. Suxarikka. Kievskiy kotletni o'zi nachinkasi bo'ladi. Ichiga yoki bedana tuxum yoki sir solinadi. Men bugun qaynonalar didi nozik, tabi nozik bo'lgani uchun ikkalasini ham qo'shmadim, lekin o'zi ham yaxshi chiqadi. Chunki hozir tuxum solsam, sir solishmagan deydi. Sir solsam tuxum solishmagan deydi. Shuni bilib turib solamiz. Mana kotletimizni ham pishirib oldik. Endi xudo xolisi buni qaynonalar kelishidan oldin xobkaga qo'yib olamiz. Salatimiz nomi smak. Smak salatiga ketadi pomidor, bodring, salatni list,
sır, brinza i maynez. Hammasini to'g'ra bolasiz ha? Hammasini to'g'ra olaman. Birinchi pomidor bodringni to'g'ra olamiz, chunki pomidor bilan bodringni to'g'ra solganingizda suv chiqadi-da pomidorni. Pomidorni keyin suvini to'kib yuborib, keyin qolgan narsalarni qo'shishni boshlaymiz. Endi pishirig'imizni shokolad glazurini eritib olamiz. Gazga qo'yib. Endi pishirig'imizni boshlaymiz. Pishirig'imizga tiramisu pishirig'imizga 4 ta tuxum ketadi. 200 gram shakar ketadi tiramisu pishirig'imizga 4 ta tuxum chaqib oldik. Gram un, keyin razix ritsel solamiz. 4 qoshiq kakao. Kezlarimizga solib olib. Skimchimizni solamiz. Mana shunaqa qo'yuvlikda bo'lish kerak mana. Bozorga kam vaqt berar ekansizlar. Men bozorni aylanib qilardim-da, 10 minut vaqt menga kamlik qildi. Tiramisuni biskviti ham tayyor. Endi buni pechimizga 150 gradusga 20 minutga qovalamiz. Endi sigirimizni sog'a olamiz. Mana sigirimiz ham sog' oldik. Endi buni sizdan pishirig'imizga foydalanamiz. Endi tiramisumizni kremini qo'yamiz. Kremiga bizga kerak 400 mg sut. To'r qoshiq o'zi choy qoshig'i. Men bunda 3 qoshiq solsam normal bo'ladi. Bitta tuxum kerak bo'ladi. Sarig'i. Sutni doim o'zingiz sog'asizmi? O'zim sog'aman. Kartoshka ekkan, jo'xor ekkan, pomidor ekkan odamga sigir sog'ishni bo'ldi. Karatega qatnashganman ertalab. Administrator karatega qatnashganman. Shtangis ham bo'lganman, lekin hech kim ishonmaydi shtangis bo'lganiga. Trenerim ko'rib turgan bo'lsalar ekan, meni ishonadilar. Aleksandr Yurievich 195 kg toshni ko'targanman, powerlifting. Olimpiadalarga qatnashganmisiz? Olimpiadaga qatnashmaganman, chunki odam ruxsat bermaganlar. Qanday belbog' sohibasiz siz? Qora belbog' birinchidan. 9 yil qatnashgan bo'lsam karatega 2010-yillarmi karate uncha qizlarga hali rivojlanmagan edi, lekin men borardim. O'g'il bolalar bilan tushirishardim meni. Tatamida o'g'il bolalar bilan tushardim. 2017-yil oxir marta karatega qatnashib, keyin yoqa qaynanani anaqasiga tatamisiga chiqqanman. Kremimiz pishguncha salatimizni tuxumini archilab olamiz. Bu chalg'itar ekansizlar-da, ammo pishirig'imni ham qarab qo'yaman. Kremimni ham qarab qo'yaman. Azgina quyulashib ketdi. Shunga azgina sut qo'shib yuboramiz. Tuxumni solamiz. Sal tezlashmasangiz bo'lmaydi. Boshqa tezlashib ketishi mumkin, lekin stop kadr deganingiz ham to'xtamayman. To'rzubchik chesnokka salatimizga chiqaz olamiz. Endi salat bargimizni o'rtacha kattalikda to'rab olamiz qoldi. Mana to'rab oldik salat bargini. Endi smak salatimizni siriga kelamiz. Mana sirini ochamasligi bugun. Bu eng oxirida solinadigan narsa. Hozir sop aralashtirilmaydi chunki ivib qoladi. To'rab olgan batonimizni suxari qilib qotirib olamiz. Batonimiz hozir duxovkaga qo'ydik. 10-15 minutda suxarik bo'ladi. Tayyor bo'lgandan keyin salatimga qo'shib maynez bilan aralashtirib olaman. Qaynanib kelgandan keyin shu bilan salatimiz tayyor bo'ladi. Endi pishirig'imizni kremiga 100 gram shakar solamiz. Azgina 5 minut krem sovutamiz. Ungacha biskvitimizni ichiga quyiladigan siropini masaliga hozir qo'yaman. To'ldirib qo'yib olamiz. Kofeni ustiga qo'ydim. 2 osh qoshiq kofega 1 osh qoshiq shakar.
Sizlar hid chiqyapti ham demaysiz ekan, ha? Suxarigim sal qopib. Hozir olov kelinlar olov bo'ladi, o'shaning uchun ko'rsatuvda obligatsiyani bitta narsa kutish kerak. Bu olov kelinlarni nima desam ekan, sirimi, belgisimi bo'ladi. Какао сепамиз. Тирамису пиширамиз, ҳам тайёр бўлди. Энди буни безатишларини қайнинимга келгандан кейин давом этамиз. Энди котлетамизни картошка фрисини олдига гарнирини тайёрлаймиз. Оқат котта-котта эш керак. Ўшан учун котта-котта қилиб торадим. Тузлаб оламиз буни. Mana kartoshka frimi ham to'g'rab tuzni aralashtirib oldim. Hozir buni qovurib olsam bo'ldi. Shu bilan oshxonadagi ishlarim tamom bo'ladi. Qaynonalarimiz kelganda ularni chiroyli qilib kutib olsam bo'ldi. Olov kelin ko'rsatuvi 18-mavsum va 1-kun. Bizning qahramonimiz kelin poshamiz Mohinur allaqachon bozorliklarni qilib, ajoyib lazzatli taomlarni pishirib, mana hozir dasturxonga tortiq qilish arafasidalar. Bizda mehmonlarimiz tashrif buyurishgan, mehmonlar kutyapmiz. Qanday taom tayyorlangan ekanda ba? Mahinur, mehmonlarga choy olib keling. Choy olib keling deganda, bilasizmi, doim shunaqa bir hissiyot bo'ladiki, kelinlar go'yoki eshin tegida qani hozir oyijonimni ovozlari chiqmasidan olib kelaman degan xayol bilan turishadi deb o'ylayman-da. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush keldingiz. Yaxshi kelib qoldinglarmi? Yo'lda qiynamadimi? Yaxshi, rahmat. Choy mana gapirtiradigan choylanamanmi? Gapirtiradigan choy. Hozir hammasini gapirasizlar. Taom qanaqa tayyorlandi? Gapiramiz faqat. Faqat rostini gapiradigan choy. Siz ham lekin rost ekanligiga mehnat qildingiz oshxonada. Endi uni juda bir yurak qo'shib tayyorlaganingiz bilinadi-da. Taomlar tayyor hammasi. Hammasi tayyor. Salat, mana salat tayyorlaganlar bugun smak salatini tayyorlaganlar, kievskiy kotletlarni tayyorlaganlar. Undan keyin shirinligan bor. Brauniemidi? Tiramisu. Tiramisu. Mana shunaqa nomlari ajoyib. Oy rahmat. Ba'zan shunaqasi bo'ladi, bilasizmi? Qanaqadir boshqa bir xalqlarning taomlari ravioli deydi. Qanaqadir taom ekan deb borib qarasangiz, o'zimizdan chuchvara bo'ladi. Bo'ladi-yu shunaqa. O'zimizdan qatlama, o'zimizdan chuchvara, o'zimizdan xonim ekan degan xayolga boramiz-a. Xush kelibsizlar. Endi nonni rahmat, rahmat. Xosligi birinchi salatni olib kelaman. O'shatsiz dastur. A? Oyjonimga beraman. O'zlar chiroyli qilib o'shatib beradilar. Siz esa salat olib kelasiz. Birinchi salat olib kelaman. Juda ham mazali salat. Juda ham mazali. O'shani qotgan nonlar qo'shiladigan. Qotgan nonlar qo'shiladi. Sarimsoq ham qo'shiladi. Sarimsoq ham qo'shiladi. Sarimsoq kerak edi. Smakni o'zi ta'mi siri sarimsoq yosa bo'ladi. Shu. Rahmat. Kechirimda qolsa choyga qarab turamiz. Marhamat. Choyni olinglar. Baldarimizning orqasidan Балдарыңыз бізді мына жарықтыққа шығарған осы да. Бізді мына телевидениеге шығарып отыр. Бүкіл әлеммен таныстырып отыр бізді. Жақсы да? Жақсы сол. Алейлем. Салатымызға келді. Бір паста салатам тайор, қарайын. Балдарыңыз нәбіға жарылыққа шығарады. Мана рост екен тамлар байрамын хис қылдырышты жәрдем берәдіген келін пашамыз. Bu kelin parçalarning bari alov kelin. Alov. Hammasi alov. Qaynonalar da alov. Qaynonalar da alov. Analar da alov. Onalar ham, qaynonalar ham hammasi alov. Chunki bar bir kelin poshalar kimdandir o'rni yoradi. Yo onasidan yo qaynonasidan, to'g'rimi? Boshladik-mi? Boshladik, marhamat. Bemalol. Kelinimizga gap yo'q. Kutishlari yaxshi, joyida. Qo'llari ko'ksida bo'ldi. Olinglar, uyalmasdan olinglar. Endi nima solsangiz kerak bu salatga? Salatimizga brinza ketadi 200 gram, salat bargi, pomidor, bodring, sarimsoq, piyoz, mayonez bilan aralashtirib, ustini sir bilan pishiramiz. Tuxum ham qo'shganmiz. Tuxum ham bor. Sizga tuxum qo'shilmas. Yo'q, tuxum ko'p emas. 2 dona tuxum qo'shganmiz. O'zi odatiy o'sha klassik salatga, smak salatiga pomidor, bodring Bodring qo'shiladi. Bodring ham qo'shiladi. Pomidor, bodring, sir, xol,
Birinci. Endi bu salatlar hamisi fantaziya. Fantaziya. Mana qarang, klassikaga hatto bodring ham qo'shmaydi, ba'zi birlar. Pomidor, qotgan non va sir qo'shadi, sarimsoq bilan bo'ldi. Siz demak, bu yerda ko'proq, yana ham ko'proq bu sizning fantaziyangiz. Fantaziya. Mohindorni smaklaridan oling. Hali yoqyaptimi? Yoqdi. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Tuzlari qanaqa? Sizga yoqdi, menga yoqdi tuzi. Normalna tuzlari. Mayonezi ham yaxshi. Smak salati. 6 dona bodring, 4 dona pomidor, 200 gram brinza, 3 dona tuxum, 4 dona sarimsoq piyoz bo'laklari, 400 ml mayonez, 100 gram xotirilgan non, 100 gram pishloq, 1 dona salat bargi. Biz oldimizga shunaqa qilib tortib olib kelib qo'yadi, biz uni tuzini past, tuzini anaqa deb o'tiramizmi? O'tiramizmi? Hammasi yaxshi bular salatlarini. Ancha yaxshi qaynanasiz. Mehnat qilganini his qiladi odam. Qancha hayajon bo'lgan. Aytmang, hozir men o'zim hayajonlanib o'tiribman. Bu kelin vobshe hayajonda. Mohina, ana men qozoqcha o'zbekcha so'ylay beraman endi. So'ylang. So'ylayman endi. Istaganingizni so'ylang. So'ra. Bugun bizga aynan 18-mavsumga ajoyib-ajoyib qaynonalar yig'ilgan, to'plangan, jamlangan. Chunki har biri mehnatni qadrlaydigan va har biri bo'ldi. Hammada menimcha 5-5-5 balldan bo'lsa kerak. Oldin aytib qo'yapman, kim qanaqa ball qo'yishini. Endi ruxsat bersangiz, endi ikkinchi taomimiz, taom olib kelsam. Ruxsat bersa bermasa kutyapmiz. Bo'ldi, olib kelaman. Marhamat. Mehnati, mana kelinni qarang qanday mehmon do'stligi. Ochiqligini qarang. Ko'zlarini qarang. Aytdim. Xuddi suvchilik kelganga o'xshaysizlar-ya. Menga salatlar yengillik bo'ldi. Odam yegan sari yegisi keladi. Salatlarning ichidagi hamma narsasi kam emas, ko'p emas, joyida. Ana ikkinchi taomimiz ham keldi. Kievski kotletlari. O'zi bilasiz-a, bugun birinchi kun, 18-mavsummi. Hali 5 kun birgalikdamiz. Har kuni bir-birimizni ko'rib, bir-birimizga shirin so'z aytib, kulib, quvnab vaqt o'tkazamiz. Qancha joylarga boramiz? Bu menga rahmat. Rahmat Mohinur. Katta rahmat. Qarang, mayonez, kechuplar bilan bezatsiz, bodringlar bilan kotlet ichida nimadir bormi? Yo'q, sir chiqib beradimmi? Bez nachinka qildim, chunki bir xil qaynonaligi sir yoqadi, bir xil qaynonaligi yoqmaydi, bir xillariga bedana tuxum yoqadi, bir xillariga yoqmaydi. O'shaning uchun bugun bez nachinka kievskiy kotlet qilishga qaror qildim. Go'shtni o'zingiz. Molodes. O'zbekchani qanday adam so'ylayapsan. Endi bu qaysi davlatning ovqati ekan? Soni bilek. Kievskiy degandek-ku, Ukraina. Kiev derding, a? Ukraina. Ukraina derding ovqati ekan. Ana. Jinger, ko'rek. Smak qayerniki? Yevropaniki u, a? Mana-cha, Yevropaniki. Hali shirinlik qayernikiligini ham bilib kelasiz. Mana biz O'zbekistonimizga qarang, kiyfi ovqati kelib qolsa, Yevropa ovqati kelib qolsa qarang, aralash, aralash. Endi har qanaqa ta'mni bilishimiz kerak-da. Kerak-da, deng. To'g'rimi? Va bu yerga ham rizq mehr qo'shilgan. Mehr qo'shilgan. O'zi bo'ladi-yu shunaqasi, sizda ham shunaqa bo'ladimi? Hayajonlanib ketganingizda yo kayfiyatingiz bo'lmaganda taom boshqacharoq chiqadi, har doimgidek emas. Ko'p turadi anaqalar. Aytdim. Va bir. Endi har ovqat bir qadimgidek idealni bo'lmaydi-da endi. Именно mehmon kelganda ovqatingiz bir yer kamchiligi. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Hayajonlanib ketamiz. Hayajonda. Endi so'g'an qarab biz qaynonalar bunaqan 3, bunaqan 2 demasdan 5 baqamiz qo'yib ketuvimiz kerak. Nega? Bular bor qo'y, minnat qildi. Shuni o'zi televideniyaga chiqudun o'zi jasoratku. Jasorat, bu ham jasorat. Televideniyani kameralarni ro'parasida pishir kuydir, amalga oshirib, bu yerda dasturxonga tortiq qilib mehmonlarni ko'nglini olish o'zi jasorat. Rahmat. Rahmat. Rahmat olinglar. Ko'rmasin. Voy bu. Olinglar. Issiqda yeyinglar. Kievskiy kotlet taomi. 500 gram tovuq go'shti qiymasi, 1 bosh piyoz, 1 dona qizil sabzi, 1 dona baton noni, 3 dona tuxum, tapga ko'ra tuz va murch. Nima desam ekan? Nima deb agar 6 baha bo'lganda 6 baha qo'yar edim. 7 baha bo'lganda 7 baha qo'yar edim. Siz to'xtang, to'xtang, hali baha. Bahoning o'zining vaqti bor. Qo'yasiz hali, shoshilmang. Yo'q, qarang, shunday yaxshi chiqqaningni aytayapman. Hammasi mana kuyib ketmasa, yonib ketmasa.
Қарайын, үсті қастырлақта ішіні көрсеңіз үмшақ. Кім ұнақ қақып пішірады? Мақайыр пішірады. Аны көрдіңіз ме? Кім пішірады? Қалы барып сізі қыз езіям көреміз, бақалаймыз. Кім пішірады ұна қаса? Мені қызым пішірады дейсіз, дейді? Енді ұнаққа босын ұшқалып. Йоқ, епті ма? Әшірін. Енді Зухра апа, сіз көйеп орғанып қойгансыз? Айым енді. Мен ең яқшы көрген тағам. Ondan ham shirin bo'lishi mumkin. Qaynonalar nima deydi? Ondan ham shirin deydiz. Deysizmi? Tabiiy deb bu gapni gapirishingiz. Ovqatlarga ham gap yo'q. Har doimgidan yaxshi chiqdi. Hamma qaynonalarning chehrasidan yoqqan o'xshaydi. Mohinur rahmat. Rahmat kattakon. Biz buni tez-tez tanovul etgunimizga qadar shirinlikni tayyor qilamiz. Chunki shirinlik hazm qilish jarayoni yaxshilik deyshada. Albatta muqaddas kitoblarda ham yozilgan taomlanishdan keyin shirinlik juda ham foydali. Rahmat. Nima deganingiz nomini? Tiramisu. Tiramisu. Qayerniki ekanligini ham hozir aytmasa? Bu aytyapman. Bu endi qaysi davlat ekanligini yer ekan. Olinglar, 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 olinglar. Endi shu nima yana qanday bir lazzat bo'lsa ekan? Shirinlik bo'lsa ekan. Lazzatki mana shirinlik. Ana. Deganda shu hammasi tayyor deydigan kelin bo'lsa qanday baxtlisiz Zuhra opa? Qanday baxtli. Qarang, siz shuncha pishiriqlab pishirishga, shu bilan egizaklaringizga qarashishga ulgurasizmi? Voy, sochim qiladi. Sochlar rostda. Soch tumaydi. Endi shirinlikka tarakor boqamizlar. Bezaklariga gap yo'q. Fantaziyalaringiz chiroyli. Nima deydiz pishirimni otini? Tiramisu pishirimiz nomi, tiramisu. Qayerniki ekan? Qaysi havosi qayerlardan ekan? Fransiya, Ispaniya tayyorlashadi, har xil yurtlarda har xil tayyorlashadi tiramisu. Ana aytdim-ku, bugun o'zi uzoq-uzoq davlatlar tog'amini yeyapmiz. O'zi shunaqa xayolam. Xayolam borbam kelyapmiz. Boraman kelyapmiz. Biz boya Zuhra opa bilan dalada o'tirmadik, qayerda o'tirdik? Keling o'ylab topinglar, qayerlarda yam-yashil bog'larda, Alp tog'larida o'tirdik. Molodets. Samarqandda tog'ida ko'rinmay qoldi boshqa. Men ketdim-ku bozor qilishga toqqa. Tog'da. Tog'da. Tog'da yashagan bo'lsa? Mana ko'rib turibsiz. Masalalarini. Voy, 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 zerikmas ekansiz, a? Zerikmas ekansiz, a? Zeriktirmaydi. O'zlariga ham o'rgatasizmi oyijoningizga? Oyijon, shart-shart-shart gapirsangiz-chi, nima yo'q deyuras, nimaga xo'p deyuras deb-chi o'rgatasizmi? Bo'ladimi shunaqasi? Yo'q. Yo'q, a? O'zingizdan. O'zi qiladi hammasini. Men egizaklarga qarayman. Yo'q, yo'q, aytmoqchiman. Oyijon, kimga to'g'ri gapirayotganda shartda gapirsangiz-chi, shartda yutsangiz-chi, unaqa demanglar. Yo'q, yo'q, yo'q. Bir xilda endi bo'lmaydi. O'rinlariga o'zim aytib qo'ya qolaman. A, o'zlar aytib qo'yarkanlar o'rningizga. Javob ber. Bundan ham zo'r o'rgatishdan ham oldi. Yo'q, oyim bandli damog'i. Xuddi shunaqa qilib javob qaytaraman. Olinglar. Olinglar. Bu gaplardan keyin yeyish kerak. Tiramisu shirinligi. Biskvit uchun 4 dona tuxum, 200 gram shakar, 200 gram un, 2 choy qoshiq qabartma, 4 osh qoshiq kakao, 10 gram vanilin. Kremiga 400 ml sut, 200 gram shakar, 200 gram tvorogli pishloq, 1 dona tuxum sarig'i, 4 osh qoshiq un, 20 gram vanilin. Ishtahani ochadigan. Odam medasiga tegmaydi. Menga juda yoqdi. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Bundan ham shirin bo'lsin. Charchamadingizmi mehmonlarga? Yo'q, charchamadik. Mehmonlarni egizaklar qiynab qo'ymayaptimi? Egizaklar katta bo'lib qolishdi. 2 yarim yoshligiz. 2 yarim yoshligiz. Yugurib ketgan. Yugurib. Yugurtiryapti hammani. Yugurtiradi hammani. Butun oila bilan yugurasizlar. Yuguramiz orqasida. Ha, yaxshi. Yaxshi-da. Bunaqa ovqatli yegandan keyin yugurish kerak. Qancha kaloriya yig'amiz bo'lmasam, a? Aytmang, energiya. Qanaqa shirin, yana yegan saringiz yegis kelaversa. Yegan saring yegin kelar. Rahmat, Mohinur, yegin kelar. Rahmat. Endi esa aynan biz shirinlikni tanovul qilib, maqtovlarni yog'dirgunimizga qadar to'plangan ballardan boxabar bo'lasiz. Agar o'zimga o'zim ball berish imkoniyatim bo'lganda, bilmadim, nechchi qo'yardim. Juriylarga, qaynonalarga, ya'ni haqqoniy baholar qo'yishini so'rab qolaman. Mag'an bugungi taomlarning bari yaxdi. Men bugungi kelinga qo'yatin baham 5. Men bugun uyga borib, kelinimdan mana shu yegan salatimni tayyorlab berishlarini so'rayman. Menga ko'proq salat yoqdi. Kelinimizga qo'yadigan bahoim 5. Men bu kelinimizga bir ovozdan 5 baho qo'ydim. Agar menda ham bol berish
imkoniyati bo'lganda 5 ball qo'ygan bo'lardi. Qanday bo'ldi bugun? Mazali bo'ldi. Mazza. Yegan odam mazza qiladi. Tanesi yayraydi. Opaga. Kiyevga borib keldik. Ana. Shu mehmon kutsa shunday kutsa-da. Uyaqlarga borib sayohat qilib yuribmiz-da hozir. Bormasak ham bo'lar ekan. Albatta. Uyimizda o'tirib yeb o'tirsak bo'ladi. Albatta. Endi bitta narsani to'g'ri tushunasiz, qadrli tomoshabinlar, kameralar yoqiq bo'lganda butun holatda turaveradi. Lekin o'chgandan keyin ana keyin ushog'i ham qolmaydi. Qolmaydi. Shunaqasi bo'ladi. To'ylarda ham ko'radi, kameralar kelganda yeb o'tirganlar darrov qo'yib qo'yadi. Aytmang. Shunaqasi bo'ladi. O'zingiz ham shunaqa qilasizlar-ku, to'g'ri? Bo'ladi, bo'ladi. Mazza qilib, mazza kamera kelsa shappa qo'yib qo'yamiz. Yana bilinib qoladi qo'yib qo'yganimiz. Aytmang. Doim so'ngida shirinlik tortiq etishadi, kayfiyatimizni ko'tarish uchun. Bu chindan ham bizni shodlik tomon yetaklaydigan shirinliklardan biri, lazzatlardan biri. Biz esa hozir xayrlashamiz va hayotingiz lazzatli shirin bo'lishini chin dildan tilab qolaman. Xonadoningizda shirin so'zlar jarang sochsin. Xonadoningizda shirin, shirin, lazzatli, mazali taomlar ko'proq pishirilsin. Va bu taomlar qachon mazali bo'ladi? Agarda o'sha tayyorlayotgan odamning kayfiyati zo'r bo'lsa, kayfiyatimiz ta'sir qiladi. Shuning uchun yaqin insonlarimizni dilini xushnud etish oson, qiyin emas. Xursand etamiz, shodlanamiz, sevinamiz va xayrlashamiz. Azizlar, Olog'i kelin ko'rsatuvi 18-chi mavsumining 1-chi kuni o'z nihoyasiga yetdi. Borgan sari har kuni yangi-yangi joylarga boramiz, yangi-yangi xonadonlarga, yangi-yangi lazzatlarni va retseptlardan boxabar bo'lasiz. Va xayrlashamiz chiroyli tabassum bilan, tabassum bilan. Azizlar, bizni kuzatishda davom eting. Xayrlashamiz. Xayr, keyin ko'rishguncha. Bugungi kun juda ham sarguzashtlarga boy kun bo'ldi. Bugungi kelin poshamiz Mohinur. Qarang, ketmoni ham chopadilar. Ikki egizakka o'z vaqtida qaraydilar ham. Undan tashqari oshxonada lazzatli taomlar pishiradilar. Shirin so'zlarini ayamaydilar. Qaynonalarning ko'ngillarini oladilar. Xullas, juda ham jahlimi chiqardilar. Shuncha ishi ham bajaradimi? Shuncha yaxshi ishi. Shuning uchun Mohinurga qo'yadigan bahoyim mana. Mana sizga. Mohinur.